Unut olmayı ben nitemen, sensiz canım ait nitemen, sağınçlardan divan hemen canım. Endekilmez baharlar, yeter şimdi azarlar, sağındım ku canım. Unut olmayı ben nitemen, sensiz canım ait nitemen, sağınçlardan divan hemen canım. Endekilmez baharlar, yeter şimdi azarlar, sağındım ku canım. Geçir beni geçirgin, canım beni geçirgin, geçirgin. Bir soatdan keyin kechagi joyimizda kutaman. Tushundingmi? Erim uyda. Uydan chiqishni ilojini qila olmayapman. Ering ham o'zi lattada. Nahotki shu qarorim to'g'ri bo'lsa. Nima bo'ldi senga? Jon Jasur, iltimos. Iltimos, meni qiynama. Yetar, bo'ldi. Da jinni bo'lib qolaman-ku. Biror chorasini o'ylab topish kerak. Bunaqada butun dunyoga sharmanda bo'laman. Faruk aka, sizni ham qiynab yubordim. O'zim ham qiynalib ketdim. Yuragim ortiq bardosh berolmayapti. Yana qancha shunaqa yashash mumkin? Tezroq javobimni bermasangiz bo'lmaydi. Aks holda butun dunyoga sharmanda bo'laman. Ammo siz meni osonlikcha qo'yib yubormaysiz. Biroq ilojingiz yo'q. Baribir javobimni berasiz. Shunday qilamanki, o'zingiz javobimni berasiz. Buni boshqa chorasi yo'q. Bir kun kelib, meni tushunasiz deb umid qilaman. Nilüfer. Of. Nilüfer. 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 Shubaytda ham uxlaysan. Nima bo'ldi o'zi?
hiç narsa. Biror yering og'riyaptimi? Yo'q. Shunchaki charchadim. Charchadim? Bu nima deganing? Menga qara. Kuni bilan uyda bo'lsang, og'ir yumush qilmasang, yer chopmasang, qana qilib charchaysan-a? Charchadim dedim-ku. Menga qara. Oshxonada ovqat ham qilinmagan. Hali zamon uydagilar kelib qolishadi. Qani turganda ovqatga tayyorgarlik qil. Farruh aka. Bir kun dam olish mumkin emasmi? Xo'sh. Kecha men bilan urushganingiz esingizda yo'qmi? Qanaqadir eshigimiz tagidagi topgan sigaret qoldig'ingizni deb menga nimalar deb tashladingiz? Shunga bugun asablarim joyda emas. Qo'lim ham ishga bormayapti. O'zing gap boshlading, endi gapimni eshit. Xo'sh. Tushuntirib berchi. O'sha sigaret qoldiqlari qayerdan keldi? Nega aynan bizning uyimizda? 2-3 soatlab bemalol chekilgan. Kim bo'lishi mumkin, ha? Yana aytyapman sizga. Bilmayman. Bilishni ham xohlamayman. Menga qarang. Nima endi har kuni shunaqa bo'lar bo'lmas bahonalar topib, shubhalar topib, men bilan urush janjal qilasizmi? Shu ham hayotmi? Tushunarli. Bu gaping bilan sizni so'rashga haqqingiz yo'q demoqchimisan? So'rayman, chunki yeringman, haqqim bor. Yetar endi. Doimandan shubhalanadigan bo'lsangiz, yaxshisi ajrashamiz. Esing joydami? Nimalar deyapsan? Eshitganingiz, ajrashamiz. Tushunmadim. Nima deganing bu? Shunaqami hali? Yaxshi. Kechiring, Farruh aka. Shunga majburman. Bugun ochilib ketibsan. Namuncha chiqishing qiyin bo'lib ketdi. Bahonani topish oson bo'lmayapti. Ha deb aldayversam bilib qolishadi. Hech qisi yo'q. Bir ayolni makra 40 tuyaga yuk bo'ladi. Yashirinib yotgan makrlarni ishga solasan.
Ma, iç. İçe kal. Ben sana dünyanın en zor joyları da mehmon qilishim mumkin edi. Lekin Faruq bizga to'g'anoq bo'lyapti. Shuning uchun shunaqa yashirinib berkinib uchrashib yuribmiz. Uni unut. Hammasiga tayyorman. Menimcha zanima kiring. Har qanday ayoldan ham o'tib tushadi. Nima demoqchisan? Mani ayol demoqchimisan? Aslo. Tilingga erk berma. Ben seni sevgenim için indemeyebim. Ben sevgi derdige muptala boyayım. Küçülü sevgi ise adamını har köyge solarken. Madem seni kıynaşını istemeyim. Ama bu sevgi. Bo'lishi mumkin. Ammo bu sevgimikin o'zi? Bu muhabbat. Bu hisni esa faqat sen tushunmaysan. Ich. Doim aytganimdek, sevgi bilan ich. Sekin roq. Puflab ichish kerak edi. Tiling kuydimi? Ha, kuydi. Senga nima? O'zim kuyyapman-ku. Tilim ham kuysa nima qipti? Ana. Sevgi ham xuddi shunday agar bilsang. Mani ichim ham shunday kuyyapti. Unda qani yur. Bu qisqa soniyalarni boy bermaylik. Yura qol. Ikkimiz bugun suv bo'yiga boramiz. Hammasini o'sha yerda unutasan. Qo'llaringni ushlab sayr qilgim kelyapti. Qani ketdik. Keseychi. Go'zalingni qara. His qil. Ke, birgalashib his qilamiz. Ke. Ana yerlarga qara. Qanaqa chiroyli manzara. Tezroq ketsa bo'lardi. Uydagilar xavotir olishadi. Ko'nglim g'ash bo'lyapti. Hech narsa qilmaydi. Birorta bahona o'ylab toparsan. Undan ko'ra chehrangni och, kayfiyatingni ko'tar. Oxiri yaxshilik bilan tugamasligi aniq. Qo'ysang-chi. Go'zallikdan bahr ol. Mani oldimdaligini his qil. Menga ishon. Men bilan baxtli bo'lasan. Faqat buni sezmayapsan xolos. Mayli. O'sha kunni kutaman.
Nilufar? Nilufar? Bugün boshqachasiz u, ha? Kelishimga xotinimiz chiroyli bo'libdilami? Farhod aka, hozir o'rnimiz. Ha, tushunarli. Demak, hali ham arazdasiz. Arazing tarqash uchun senga qara, juda ham chiroyli yuziga oldim. Tillani yaxshi ko'rasan-ku, to'g'rimi? Yaxshi ko'rmayman hozir. Kerak emas. Aytgancha, maoyimga ketyapman. 4-5 kun turib kelmoqchiman. 4-5 kun? Esing joydami? Ha, bu kechagina oyinikiga borib kelgan bo'lsang, buni ustiga uydagilar mehmonga ketishgan. Birga qolamizmi degandim. Farhod aka. Bu uyda qolgim kelmayapti. Oyimni yana sog'indim. Yaxshi. Bo'lmasam men ham do'stlarim bilan ko'rishib kelaman. Kiyimlarimni tayyorlab qo'y. Kiyimlaringiz? Ha. Kiyimlaringizni yumaganman. Ovqat ham qilmaganman. Ye. Uyda shuncha ishing bo'la turib, oyingnikida nima bor? Ishlaringni qilsang bo'lmaydimi? Oxirgi kunlarda senga nimadir bo'lyapti. Negadir o'zgarib qolgansan? Ha? Sandan so'rayapman. Oyimga ketyapman. 3-4 kun qolaman. Balki undan ham ko'proq qolishim mumkin. Xayr, yaxshi qoling. To'xta! Ortingga qayt. Ha? Nima deysiz? Nima xohlayapsiz? Aslida sen nima xohlayapsan? Maqsading nima o'zi? Nega bunaqa o'zgarib qolding? Jonimga tegib ketdi. Charchadim. Sizdan, siz rashk qilishlaringizdan, oyingizdan, adangizdan, buvingizdan, shu uyga hamma ishlarni qilishdan charchadim. Nima? Tushunmadim. Chidolmayapman. Jonimga tegdi. Nima deyapsan sen? Chidolmayapsanmi? Chidaysan. Chunki sen meni xotinim, shu uy kelinisan. Yo'q. Boshqa chidamayman. Javobimni bering, ketaman. Hey. O'zingni bos. Esing joydami? O'zingga kel, bo'ldi. Nima bo'lyapti o'z senga, gapir. Hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasidan charchadim. Bo'ldi, ortiq gaplashishni istamayman. Javobimni bering, ketaman. Yo'q. Senga hech qanaqa javob yo'q. Sen shu xonada qamalib o'tirasan. Ertaga sen bilan boshqacha gaplashaman. Qiynalib ketdim. Bu uyda butun umr qolishga roziman. Lekin ilojim yo'q. Farhod aka, meni kechiring.
Mani keçirin Faruk aka. Men hozir ikki o't orasidaman. Qanday yo'l tutishni bilmayapman. Siz mendan voz kechmayapsiz. Ana va maraz Jasur esa meni tinch qo'ymayapti. Endi nima qilsam ekan? Qanday yo'l tutay? Yana o'zimni o'ldiraymi? Menda boshqa yo'l qolmadi. Boshqa ilojim yo'q. Bir qarorga kelishim kerak. Agar shunday qilmasam, siz meni qo'yib yubormaysiz. Biz ajrashishimiz kerak. Meni kechiring Faruq aka. Men Jasur shartlarini bajarishga roziman. Bugun uydamisan? Ha, uydaman. Bo'pti, men ishga ketdim. Yaxshi o'tir, uydagilarga yaxshi qara. Xo'p. Quflab ol ichkaridan. Ha. Hozir ketishadi uydagilar. Yaxshi o'tir, bu narsa kerak bo'lsa telefon qil. Ha. Bo'pti, yaxshi qol. Hech qayerga bormaysanmi? Yo'q, qayoqqa ham chiqardim. Biror yoqqa chiqsam sizga aytaman-ku. Bo'pti. Bo'pti. Alo? Alo? Jasur? Yaxshi misan? Qayoqdan quyosh chiqdi? Haligi, bugun ko'rishsa degandim. Mayli. Sen ko'rishamiz desa nima yo'q deymanmi? Har soniya, har lahza sen bilan ko'rishni xohlayman. Biz ikkala 3-4 soat uyda bo'lishmaydi. Axir seni ko'rish mening orzuyim-ku. Qayerda ko'rishamiz? Muzey orqasidagi fontanda. Skverda. Xo'p, tushundim.
Hech kimingdan qo'rqmayman. Ayniqsa, avlatda yeringdan qo'rqmayman. Nilufar, Nilufar. Seni sharmanda bo'lishingni xohlamayman. Ha. Boshqasini kutganmading? Bu yerga kim bilan uchrashgani kelding? Hech kim bilan. Men haligi aylanib yurgandim. Aylanib yurgandim. Aldaman Nilufar. Mayli. To'g'risini aytaman. Faqat o'zingizni bosib oling. Oilamiz darsga ketganligi uchun Folbinga bormoqchi edim. Folbin bilan shu yerda uchrashishni kelishgandim. Folbin. Topgan bahonangni qara. O'zi mana shu Folbining seni haydashimga yetadi. Bu shirk amal. Kechiring, men bilmabman. Lekin rostdan ham Folbin bilan shu yerda uchrashishga kelishgandik. Oilamiz haqida bilmoqchi edim. O'char. Yetar endi. Bas qil. Yolg'on gapirib charchamadingmi? Axir aytdim-ku, hammani ham qabul qilmas ekan deb. O'zingiz tushunish xolamayapsiz. Men senga yana takror aytaman. Senga ishonmayman. Sen aniq kim bilandir uchrashgani kelgansan. Ishonmasangiz o'zingiz bilasiz. Men ortiq bu yerda qololmayman. Ha. To'xta. Biror bahona topolmaganingdan keyin qochib ketyapsanmi? Qani oldimga tush, uyga ketamiz. Yur. Yur dedim. Amriddin, do'stim, qalaysan? Iflos. Kesalak. O'z do'stingni xotirin bilan yurgan uyalmaysanmi? Qama gapirganda ham men senga ishongandim. Nomard. Kesalak. O'zingni bos. Ma unaqa nomard emasman. Men senga juda ko'p ishongandim. Bilib qo'y. Xudodan qaytadi. Ehtiyot bo'l, albatta qaytadi. Ko'zlaringni yaxshilab och. Tushundingmi? Oh.
Alo? Alo. Bu ben. Niye denge ettim? Bana, ben uydan gittim. Ama Faruk hekem beni izleşe anak. Bu beni koyup yubarmıydı. Ben bir kararga geldim. Şartınge razıman. Beni mecburlap, yanet yoluge başlayıpsan. Konuşge mecburman. Çünkü işine kalkamazsam, Faruk hekem beni koyup yubarmıydılar. Koy oşa Faruk hekeyine. Unga asar bir şeyini koklamayman. Ayt, kayerge boray. Hazır senge manzilini taşıyman. Yaxşı. Kut. Nilüfer. Nilüfer. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Buğcan Horma, yakışı mısınız? Yakışı geldiğimi. Uzun kule. Rahmet. Kale. Rahmet. Yakışı oturursunuz mu? Rahmet. Hıda kışkı. Rahmet. Kelini skoran mıydı? Bilmedim. Hazır kelamadım, kayak kadar çıkıp gitti. Kongurak sam, kongurakım ki cevap verme yaptı. Sizge kayar ketken ne ayıp gitmedi mi? Hayır, telefonu başka joyda turgandır. Şunu için cevap verme gendir balam. Nimege sorup kaldın? Sal kormasen darruh hatır olasana balam. Yok, hammasi joyda. Onda nege hayajonlan yapsan? Kesa haber verin. Ha? Hop. Hop, hop. Vay bolasiz tushma gurlaya. Sal ko'rmasa darro sog'inib qolishadi ya. Judayam o'zgarib qolgansan. Nega mendan taloq so'rayapsan? Nega men bilan ajrashmoqchisan? Birga borsanda. Thank you.
Sen hayatımda şu işini kılışge mecburladın. Nega uyalibsan? Xuddi meni birinchi marta ko'rib turgandeksan. Sizga hammasi osonmi? Bitta kechirim so'rasangiz hammasi hal bo'ladimi? Men kechirib bo'lmas gunoh ish qildim. Jasur, jasur, jasur! Bu bolaga men ham otaman! Bu meni ham bolam!